Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli körülmeler. İstiklal kündülük haberler programımızı görüşmelerine karşılayalımız. Mən Abdullah Yılğun. Programımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya kün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qınam istiqtanlar ekranımız olsun. Maşınroy Şərq Türkistanda İslam dinini Xitaycılaşdırışını müqərrər yüzlənişdə deyə bildirildi. Xitayning Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyati, jumladan ig'ir diniy bostirish siyosati masalasida xalqaroning andissi kuchayotgan bir paytda 7 mart atalmish Uyg'ur Avtonom rayonlik partiya komitetining sekretari Ma Shongrui Sharq Turkistonda islom dinini xitoychilashtirishning muqarrar yuzlanish ekanligi haqida jar soldi. Xitay xalq to'rining xabarida bildirilishicha, atalmish Uyg'ur Avtonom rayonlik partiya komitetining sekretari Ma Shongrui 7 mart yilda bir qatam o'tkazilgan Xitay xalq qurultiyi va Xitay siyosiy maslahat yig'inida muxbirlarning aloqador savoliga javob bergan. U javobida Xinjiangda islomni xitoychilashtirish muqarrar yuzlanish deb bildirilgan. Uning irqiy qirg'inchilikning davomlashadiganligiga ishorat qilgan bu javobi xalqaroliq axborot organlari tomonidan alohida xabar qilindi. Xitoy yillardan beri atalmish uch xil kuchga zarba berish degan bahonalar bilan Sharq Turkiston xalqini bostirib kelgan bo'lib, Mashhuriy bu qatim so'zida yana Xinjiangdagi uch xil rezil kuch yanada intayin aktiv holatda turmoqda. Ammo ular Xinjiangni ichibitish ishlarini to'sib qololmaydi deb bildirilgan. Xitay rejimi irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi sifatida islom dinini xitoychilashtirish plani bo'yicha harakat qilayotgan bo'lib, Ma Shongruining 2017 yildan boshlab kuchaygan va hali ham davom qilayotgan jazo lageri siyosati orqali millionlarcha uyg'urni qamoqqa olish, izdiraksiz yo'q qilib etish, majburiy amgakka selish va Sharq Turkiston xalqining har turli diniy va milliy urf-odatlarini yo'q qilish siyosatini Ang vahshiy shaklda yurgizayotgan va hech kimni bosh ko'tarolmas qilayotgan va bu vahshiy siyosat qattiq ayiblanayotgan bir paytda qilchi nomus qilmasdan Xinjiangdagi uch xil rezil kuch yanada intayin aktiv holatda turmoqda deb bildirilishi xalqaroliq taratqularni hangtang qoldirdi. Xitoy Sharq Turkistondan Tibetga temir yo'li yotqizishni planladi. Xitay Sharq Turkistonni butunlay xitoylashtirish, shundaqla Sharq Turkistonning boyliklarini bulong-talon qilish uchun qatnash liniyalarini zo'r darajada kengaytirayotgan bo'lib, yaqinda yana Xotan shahri bilan Tibetni tutashtiradigan temir yo'l qurilishini planlagan. Xitay xalq to'rining 7 mart xabar qilishicha, Xitay bu yil Sharq Turkiston bilan Tibet yo'l turining oldingi bosqichlik ishlarini boshlaydi ekan. Navbatda Sharq Turkiston bilan Tibetni tutashtiradigan temir yo'lni dastlabki qadamda o'lchash tamomlangan bo'lib, turning qolgan oldingi bosqichlik xizmati jiddiy ishlanmoqda ekan. Sharq Turkiston Tibet temir yo'li Xotan Rekazi temir yo'li va Lhasa Rekazi temir yo'lini o'z ichiga oladi ekan. Bu Sharq Turkiston bilan Tibetni tutashtiradigan muhim qatnash yo'li bo'lib, shimolda Sharq Turkistonning Xotan shahridan boshlanib, janubda Tibetning Rekazi shahri va Lhasa shahrigacha boradi ekan. Xitoyning bu plani atalmish 14-5 yillik zamonaviy universal qatnash transport sistemasi taraqqiyot yirik planidagi Sharq Turkiston va Tibetni xitoylashtirish planining bir qismi hisoblanadi ekan. Xitay yana Sharq Turkistonga Xitay oqqullarini jalb qilish orqali Sharq Turkistonni butunlay xitoylashtirish uchun Sharq Turkiston Tibet temir yo'lidan boshqa Sharq Turkistonda bu yil yana G'ulja Oqsu temir yo'li, Jing G'ulja Qo'rg'os temir yo'lining 2-chi liniyasini ko'paytirib qurish, Pichan Dunhuang temir yo'li, Kucha Shayar Oral temir yo'li, Ko'ktoqay Taykachkan temir yo'li qatorliq turlarining oldingi bosqichlik xizmatlarini ishlab Sharq Turkiston ichidagi va Sharq Turkistonga Xitoydan kirib chiqish temir yo'llarining qatnash iqtidorini o'stirishni planlagan. Malayziyada Sharq Janubiy Osiyo Uyg'ur hamkorlik muhokama yig'ini o'tkazildi. Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining raisi Hidoyatulla O'g'izxon, tashkilotlar birligi tashqi ishlarga mas'ul muavin raisi, Sharq Turkiston inson huquqlarini ko'zlash jamiyati raisi Nurmuhammad Majid Turkistoni, bosh kotib Abdurashid Amin Hojidan tashkillangan bir hay'at Malayziyada Sharq Turkiston da'vosini Janubiy Osiyoda kun tartibga keltirish uchun bir yurish faoliyatlarini qilayotgan bo'lib, 8 mart Sharq Janubiy Osiyo Uyg'ur hamkorlik muhokama yig'ini o'tkazildi. Yig'in Kuala Lumpurda ochilgan bo'lib, bu yig'in xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligining Sharq Turkiston masalasini keng doiralik hal qilish tashabbusi bilan o'rinlashtirilgan.
yig'in Malayziyadagi zo'r ta'sir kuchga ega tashkilotlardan Malayziya Islom tashkiloti maslahat kengashi, Musulmon yoshlar harakati, Uyg'ur Malayziya munosabatlari tashkiloti, Uyg'urlar uchun Malayziyaliklar harakati qatorliq ko'plagan tashkilotlarning qo'llashi bilan o'tkazilgan. Yig'inga Malayziyaning siyosiy yo'llari, akademiklari va aql ombiri vakillaridan boshqa Hindiston, Filippin, Singapur, Beruniy, Bengal va Tailand qatorliq davlatlardan kelgan tashkilotlarning vakillari qatnashgan. Yig'inda Sharq Turkiston da'vosini sistemalik mexanizm asosida ko'zlatish va ijro qilish uchun 2024-yildan 2027-yilgacha 3 yillik konkret strategik plan tuzilgan. Oxirida mazkur strategik plan bo'yicha harakat qilish masalalari muzokara qilingan. Rossiya butkul Yevropa bilan urush qilishga tayyorlanayotgandi. Rossiya bosh qo'mondonlik shtabi harbiy fanlar akademiyasi mudiri general Vladimir Zarudneskiy Ukraina urushining butkul Yevropaga kengayib ketishi mumkinligi borligini aytdi. Rossiya xabar agentligi RIA'ning bildirishicha, Zarudneskiy bu so'zni Rossiya davlat mudofaa ministrligining harbiy tushuncha nomli jurnalidagi bir parcha maqolasida o'tirg'i qo'ygan. Zarudneskiy maqolasida biz Ukrainadagi to'qunishning keskinlashib ketish ehtimolligini nazardan saqit qila olmaymiz. Rossiya bilan bo'lgan harbiy to'qunishga ishlatilgan vakolatchi kuchlarning soni ko'payishi, hatto Yevropada keng ko'lamli urush portlashi mumkin degan. U yana davlatimizga qaratilgan harbiy tahdidning asosli manbasi Rossiya butunlay ojizlatib, egalik huquqini cheklab, zamin butunligiga ziyon yetkazish uchun yangi tipdagi aralashma urush qilayotgan Amerika va uning ittifoqdoshlarining Rossiyaga qarshi siyosatlaridir. Davlatimizning qasdan yangi harbiy to'qunishlarga ittirilish ehtimolligi ko'rinarli darajada oshmoqda deganlarni qayd qilgan. Isir almashtirish muzokarasining davomlashayotganligi bildirildi. Amerikaning Isroiliyada turishliq bosh elchisi Jakob J. Lev Isroiliya hukumati bilan Hamas o'tirsida asir almashtirish uchun olib berilayotgan vositalik uchrashuvlarning amaldan qolmaganligini bildirdi. Turkiya Avazi radiosi xabarida qayd qilinishicha, bosh elchi Lev Tel-Avivda o'tkazilgan bir yig'inda asir almashtirish muzokaralari ustida to'xtalgan. U muzokaraning amaldan qolmaganligini eskartib, hozirgacha suhbatlashyapmiz. Hozirmi uchrashuvlar davomlashyapti degan. U G'azzada Ramazon boshlanishidan ilgari kelishim hosil qilinishining intayin muhim ekanligini, taraflar o'rtasida fikr o'xshamasliklarining azayganligini qayd qilgan. Misr taratqolari 3 mart poytaxt Qohirada Misr, Qatar, Hamas va Amerika vakillarining qatnashishi ostida muzokaralarning boshlanganligini uqtirgan edi. Hamas 7 mart bayonot e'lon qilib, urush to'xtatish suhbati o'tkazayotgan hay'atning Hamas rahbarlari bilan maslahatlashish uchun Qohiradan ayrilganligini, muzokaralar va Isroilning G'azzaga qaratayotgan hujumlarini to'xtatish choralarining davomlashayotganligini e'lon qilgan edi. Sharq Turkistondagi qiz ayollarining navbatdagi ahvoli haqida muhokama yig'ini o'tkazildi. 8 mart xalqaro ayollar kuni munosabati bilan Xitoy ishg'oliyati ostidagi Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilikka uchrayotgan Uyg'ur qiz ayollarining ovozini anglatish muhokama yig'ini Istanbulda o'tkazildi. Mazkur muhokama yig'inni Sharq Turkiston Nozugum kultur va oila jamiyati bilan Sharq Turkiston inson huquqlarini ko'zlash jamiyati birlikda tashkillagan bo'lib, oldi bilan Nozugum kultur va oila jamiyatining raisi Munavvar O'z Uyg'ur xonim ichilib so'zi qildi. U yig'inning asosiy maqsadini bayon qilish bilan birga Sharq Turkistondagi qiz ayollarning Xitoyning qattiq bostirishi ostida qandoq iyg'ir kunlarni beshidan kechirayotganligini va Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini qisqacha tanishtirdi. Arqadan Tülay Gökçemen, Müzeyyen Taşçı, Amina Tuna Ertürk, Şemşqamar Artış qatarlı xanımlar səhnəyə çıxıb, Şərq Türkistandakı qız ayollarının növbətdəki əhvalığı münasibətlik temalarda toxtaldı. Söz qılğıçılar Xitayının Şərq Türkistanda icra qılıbatqan irqi qırğınçılıq cinayetini, bulubmu Uyğur qız ayollarının növbətdəki əhvali, Xitayının onlarını məcburi tuğmas qılış, türmü və lagırlarğa solaş, qiyin qıstaqı eliş, xorlash jinoyatlarini turlik nuqtalari bo'yicha tanishtirdi. Hurmatli ko'rmanlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha aman bo'lgaysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.